rasululloh sollallohu alayhi vasallamning kundalik duolari bomdod namozidan so'ng abu zar roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kim bomdod namozidan so'ng bir gap gapirishidan oldin

va o'nta darajaga ko'tariladi shu kunida yomon ko'rgan narsasidan saqlanadi shayton unga yaqinlasha olmaydi va shu kuni birorta ham gunoh qilishga yo'liqmaydi faqat allohga shirk bundan mustasno dedilar imom termiziy rivoyati